Motor. Yes. 188. Epizod. Tarsaki. Bobur Krupniy. Начали. Etavay kottalayda gapga joylilu. Unaqa xotinlar yig'isig'isiz. Muncha qaysarsan suka? Nima? Stop. Sen yorar çıkayın ama yavuş yedim. Hadi ben bir soru alayım. Hadi. Adam kelganlar chiqurt? Oye, ertalabgacha bo'lishi mumkin syomka, aytdim man sizga. Oy, 2 soatdan beri kutib o'tiramiz. Qora mashin ochib ketib qoldi. Yeb turaveringlar. Hozir ujiningiz bor, zavtirga aylanib ketadi. Ha bo'pti. Qanaqa yurishi, banditlarni qanaqa kiyinishi, qanaqa gapirishi, o'zini har xil, manerlari, rossiyskiy slovlari bo'ladi. O'sha hammasini o'rgating-a.